Assalomu alaykum hammaga. Men hozir sizlarga Nexi 2 avtomobilini egasi pultdan masofada zavod qilmayapti deb kelibdilar. 2-2 sekund bosib tursiz, zamoga ochar ekanda 3 marta yonib o'chib, lekin stator qo'shmas ekan, ya'ni stator ishlamas ekan. Nexi 2 avtomobiliga ko'pincha skorostga massali kluchatel qo'yiladi, reli qo'yib skorosta qolib ketsa zavod bo'lib yurib ketmasligi uchun qilinadi. O'shani simi qimirlovi buzilib ketadi. 99% pultdan zavod qilmayotgan bo'lsa, Nexi 2 ayba mashinadan bo'lib chiqadi. Men sizlarga hozir ko'rsatib beraman, mana. Bu massali kluchatel. Xalas to'ydi. Religa massa beradigan o'yilgan. Nisbi Mamet'ten üzülüp gitti. Endi buni chiroyli qilib yana joyiga sim ulab qo'yamiz. Qancha yuradi degan savollar bo'ladigan bo'lsa, 1 yilcha yurishi mumkin. Sim ba'bir qimirlab uzilib ketadi. Shu bilan sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, Allohga omonatsizlar.